الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. سوال. السلام عليكم داملا. Roza so'zining lug'aviy ma'nosi nimani anglatadi? Roza degani bu o'zi arab tilida bo'lib, ya'ni siyom deyiladi. Bizlarning tilimizga o'giradigan bo'lsak, bu o'zini tiyib turish, ushlab turish ma'nosida bo'ladi. Istilohiy ma'nosiga e'tibor beradigan bo'lsak, bir inson niyat bilan birgalikda tong otgandan to quyosh botgunigacha yeyish, ichish va jinsiy yaqinlikdan o'zini ushlab turishiga, tiyib turishiga roza, ya'ni siyom deyiladi. Endi e'tibor beradigan bo'lsak azizlar, bu yerda shar'iy istilohiy ma'nosida albatta ibodatlar niyatlarga bog'liq. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam innamal a'malu binniyat deganlar. Shuning uchun faqatgina yeyish, ichish va jinsiy yaqinlikdan saqlanib turishni o'zigina roza bo'lib ketavermaydi. Balki albatta ixlos e'tiqod ila niyat qilinishi shart. Toki shu ochligimiz, chanqoqligimiz va nafsimizga qarshi kurashishimiz Allohning rozichiligi uchun amalga oshirilsa, ana o'shandagina bu Alloh nazarda tutgan, Alloh bizlarga buyurgan siyom bo'ladi, ya'ni roza tutilayotgan bo'ladi, shundan maqsadga erishiladi. Aksincha, agar bordi-yu boshqa ma'nolarda xolis Alloh uchun emas, balki vazn tashlashlik uchun, sihat salomatchilikni tiklashlik uchun yoki yana qandaydir boshqa manfaatlarni ko'zlagan holatda, boshqa dunyoviy g'arazlarni niyat qilgan holatda och, chanqoq va nafsni jilovlab yuriladigan bo'lsa, bu oddiy parhez deyiladi, sihat salomatchilikni tiklash uchun ko'riladigan chora-tadbir deyiladi yoki shifokorlarning ko'rsatmalariga muvofiq vazn tashlashlik uchun o'zini jismoniy quvvatini tiklab qaytadan quvvatga keltirishlik ma'nosidagi urinishlar, harakatlar bo'ladi. Ularni shar'iy istilohdagi siyom, ya'ni roza deb bo'lmaydi. Shuning uchun ham har bir inson o'zini niyat qilganiga erishadi. Demak, bizda bu Ramazon ro'zasini tutilar ekan, har bir mo'min musulmon har bir kuni erta tongda saharlik qilishlik asnosida niyatlarini qilib, keyin och, chanqoq va o'z nafsini jilovlagan holatda quyosh botgunigacha sabr qiladirgan bo'lsa, qanoat qiladirgan bo'lsa va boshqa ibodatlarni ado etadirgan bo'lsa, ana shunda inshaalloh shar'iy istilohdagi siyom amalga oshirilgan bo'ladi, ro'yobga chiqadi va uning egasiga Alloh taolo roza tutganlarga nisbatan aytgan va'dalari, bashoratlar, mukofotlar, ajrlar, savoblar inshaalloh yetib keladi, egasiga ana shu mukofotlar beriladi.